Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Kanalimizda mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Salom ayting. Assalomu alaykum, hoji onalarim, dugonalarim, opa singillarim, aka ukalar, yaxshilar, qalbi omon, mehr daryolar, omonmisizlar, bormisizlar? Mana sizlar bilan yana yaxshi niyat bilan uchrashib turibman. Didor shirin, didor g'animat. Har bir kunimizga shukrona keltiraylik. Xudoga shukr. Mana sizlarni duoyalar bilan Alloh nasib etsa tuzalib, Xudoga shukr niyatlarimga yetib, yelib, yugurib yuribman. Hammamiz doim bir-birimizga duoda bo'laylik. Yana duoyalarga albatta muhtojman. Xudo xolasa, ertaga tong saharda Turkiya davlatiga yaxshi katta festival bo'ladi. O'zimizda bo'lib o'tdi Toshkentda. Xuddi shunday festival endi Turkiyada bo'ladi. Juda ko'pchilik boryapmiz. Alloh nasib etsa duoda bo'linglar, yaxshi borib kelaylik. Yuzimiz yorug' bo'lsin. Biz ham mukofotlarga sazovor bo'lib, yaxshi o'rinlarni olib kelaylik. Bu dunyo miqyosida bo'lyapti. Albatta, san'at, sport qancha muvaffaqiyatlarga ega bo'lsa, o'sha davlat, o'sha millatning mavqeyini ham oshadi. Xudoga shukr, jannat makon yurtda yashayapmiz. Mana shundoq dunyo kezib yuraylik. Xudo xolasa, hammamiz ham kasbimiz orqali muvaffaqiyatlarga ega bo'laylik. Endi yana bitta sizlarga Saida xonim tuhfasi. Men o'zim shaxsan Saida collection ro'mollarini, sharflarini o'zim ishlab chiqaryapman kelinlarim bilan, uydagilarim bilan. Shuni siz dugonalarimga, hoji onalarimga, opa singillarimga albatta tuhfa qilyapman. Juda ham yarashadi. Sizlar menga, men sizlarga mana shunda foyda keltiraylik. Xudo xolasa, agar sizlar shuni olib, taqib, to'ylarga, yaxshi kunlarga o'rab yursanglar, men ham xursand bo'laman. Hammamizga omadimizni Alloh bersin, o'z panohida asrasin, kasbkorimizga baraka bersin. Biz ham eson-omon borib kelib, yana sizlar bilan birga didor ko'rishaman. Sog'-omon bo'linglar. Muxlislaringiz, onajonim, hammalari juda sog'inishgan. Savollar berishyapti, juda ham ko'p savollar. Avvalambor meni ush berishyapti, nimaga o'qimayapsiz deb to'g'ri qilishadi. Endi siz gapingiz tugashini kutyotdim. Uzr so'rayman, onajon juda sog'inishgan sizni va hammalari mana 104 ta odam hammalari assalomu alaykum sizga jo'natishdi. Salom berishyapti, Allohdan umr so'rashyapti. Rahmat. Bizni o'qing, iltimos, bizni salomimiz yetkazing deyishyapti. Va ana Nozima, ko'p Yaman, juda ham hammalari va Turkiyaning qaysi shahrida bo'lasizlar? Istanbulda. Istanbulda nechinchidan nechinchigacha yana? Mana endi ko'pchilik birinchidan ketishdi, bugun ketishdi. Biz ertaga uchib ketamiz. Asosan 10-dan boshlanadi, 15-gacha xudo xolasa butun dunyodan kelishadi. Juda katta festival bo'ladi. Xuddi Gollivudda bo'ladigan festivalga o'xshagan. Joni sağ olsun. Mana Farg'onadan salom etishyapti. Habibimiz xoq salom etyaptilar. Angel. Rahmat. Imanim, tanijoniz ham Buxorodan salom etishyapti. Nigina Safarova. Sizni juda yaxshi ko'raman. Vy samaya lucha, lyublyu vas. MJ. Sog'indik hammalari. I yana savollar bo'yapti. Saida collection haqida qisqacha informatsiya bersangiz. Mana yaqinda yangi mana kecha kuni kecha yangi logotip chiqardik mana oilaviy siz bilan o'shani berdik Nastaning collection mana ishlab chiqaryaptilar baraka topsin o'zlarini bir qo'l chevarliklari bilan nima sabab bo'ldi shu Saida collectionni ishlab chiqarishingizga mana endi mana hozir ko'pchilik yoshdir o'rta yosh katta yosh bo'lsin Man ko'rib turibman, ro'mol o'rashyapti, sharf o'rashyapti. Bu ham qandaydir o'zimizning musulmonchilikka, milliylikka yaqin. Baribir mana shunday bir ro'mol o'rash, sharflar o'rash, keyin mana ko'pchilik hajlarga boryapti, umralarga boryapti, to'ylarda, yaxshi kunlarda
ish qilib bilmayman ayol kishiga qiz bolaga baribir mana shunday sharf ro'mol o'rash juda ham yarashadi o'ziga yarasha bir qandaydir buni ham gashti bor shuning uchun man o'zim ham yaxshi ko'raman ro'mol o'rash bilasizlar necha yildan buyon mana shunaqa ro'mollarni o'rabman imij qildim hali haligacha yaxshi ko'raman bu milliy sharf qilib ham ishlatsa bo'ladi sharf qilib ham va bu uncha narx-navo ham unaqa qimmat emas xudo xohlasa bundan tushgan pribil ham qo'ldan kelgancha xudo xohlasa albatta bundan tushgan mana shu ehtiyojmand oilalarga ishlatamiz Mahliyo Yo'ldosheva Allohimga omonatsiz omonatimsiz opajon yaxshi borib keling debdilar shu ko'zimga tushib qoldi Nargisa Babakulova, assalomu alaykum. Judayam ko'p savollar kelgan sizga. Mana shu uchun sizni bugun vaqtingizni aniq qilmasam bo'lmaydi. Navoiyga qachon kelasiz? Kuni kecha eslatib o'tamiz. Navoiy shahrida ijodiy uchrashuvlar bo'lib o'tdi. Ijodiy uchrashuv haqida qisqacha so'zlab bering. Iltimos, nima sababdan shu ijodiy uchrashuvni butun davlatimiz bo'ylab, butun O'zbekiston davlati bo'ylab qilishga qaror qildingiz? Va mana biletlari unaqa qimmat bo'lmagan holda mayli bemalol etishim mumkin 20 ming so'mdan butun davlatimiz bo'ylab aylanib chiqaman dedingiz. O'zbekistonda. Va hozir qayerlardan boshladingiz? Hududlarni, chekka qishloqlarni. Tumanlarigacha. Tumanlarigacha boraman deb niyat qildim. Albatta buni birinchi Qoraqalpog'iston Respublikasidan boshladim, keyin Xorazm. Keyin mana Navoiyga o'tdi. Xorazm o'tdi. Ha, o'tdi. Navoiy ham o'tdi. Navoiy shahri ham o'tdi. Ha, endi mana Samarqand, Qashqadaryo, Surxondaryo, keyin bu yoqqa Toshkent, bu yoqqa viloyat, vodiy tomonga o'tib ketaman. To'g'ri, masalan, hozir meni ham seriallar, kinolarga taklif qilishyapti. Rahmat rejissyorlarimizga. O'zimga yarasha kelin salomlarim bor. Xalqimga, muxlislarimga rahmat. To'ylarga yaxshi niyat bilan aytib turishadi. Juda ko'p kelinlarim, kuyovlarim baxtli, Xudoga shukr, o'zimga o'xshagan. Endi mani niyatim mana shu kasal bo'lib yotganimda ikkita dunyoni o'rtasida turdim-da, ha, 50ga 50 bo'lib shunda niyat qilgandim, Xudo xolasa tuzalsam, Alloh ko'pga umr bersin. Ko'p qatorda menga ham umr bersin. Mana shu tuzalib ketsam, Xudo xolasa shifo topib, albatta muxlislarim bilan uchrashaman. Chekki-chekki hududlarga ham boraman. Men haqiqatan ham bordim, bordim. Ko'p san'atkorlar bormagan joylarga ham bordim. O'sha yerdagi muxlislarim bilan, xalqi bilan uchrashdim. Qo'shiqlarimni aytdim, o'zimni niyatlarimni aytdim, ular bilan suhbatda bo'ldim. Juda xursand bo'lishdi. O'zim ham bir bilasizmi shunaqa to'lib ketgandimki, menga torlik qilib qoldi. Uyam, teatram hammasi shu aylanib ketdi. Viloyatlarni kelsak, keng joylarda, dalalarda muxlislarim bilan uchrashib, didorlashdim. Shunaqa xursand bo'ldim, yengil topdim. Yashash yaxshi. Odam yashagisi keladi, o'lgisi kelmaydi. O'lim haq. Lekin ilon 90-100larga kiraylik hammamiz ham. Inshaalloh yetib, butun mana shu viloyatlarimizni kezib chiqib, dunyo kezib yuray, jahon yashta bo'lib. Amin, aytganingiz kelsin, aytganingiz kelsin. Muxlislaringiz hammalari mana sog'indik, Xorazmga keling. Turkiyadan salom aytayotdilar, Gulale Said. Mana Zarnigor aytayotdilar, o'qing salomimni albatta deyotdilar Zarnigor. Dikhanova mana Ma'rifjon, hammalari juda ham ko'p, men uspet qilmayapman, hammalardan uzr so'rayman. Ming bor uzr, iltimos, meni so'kmaysizlar, meni urushmaysizlar. Men juda ham harakat qilyapman. Juda ham harakat qilyapman, lekin uspet qilayotganim yo'q. Shuning uchun so'kish yo'q. Hammalarni men anaqa mana menga shunchalik mehr, muruvvat, shirin so'zlarni aytishayotgan ekan, yaxshi ko'rishlarini menga aytishayotganiga men ham hammalarni yaxshi ko'raman. Hurmat qilaman. Biz oilamiz bilan juda ham soddamiz, kamtarimiz. Biz xalqimizga san'atimiz bilan kerak bo'laylik, san'atimiz bilan doim xizmat qilaylik. Sizlarni yaxshi kuninglarda ham Xudo xolasa, sizlarni ham hammalarni yaxshi ko'ramiz, yaxshi ko'ramiz. Sog' omon bo'linglar. Hozir men qisqacha intervyu tugagandan keyin baribir ko'rib chiqamiz. Xudo xolasa, mana shu muxlislaringiz yozishganini o'zingiz o'qib chiqasiz. Bularni har birtalarini sizga bo'lgan tilaklari, niyatlari sizga yana motivatsiya beradi. Bu ijodiy faoliyatingizda, baribir qalb erkinligida
Juda ham ko'p savollar bo'ldi. Moskvaga kelish niyatingiz bormi konsert safari bilan deyishyapti. Xudo xolasa bor, rejada bor. Prodyuserlar aytishgan, vaqt soati bilan boramiz yaqqa. O'zbek filmlarini siz rol o'ynasangiz ko'raman debdilar. Imron, Market, Urgench, Joni Sobosin, Tanjon Tojikistondan salom sizga. Rahmat. Tojikistondan sobosin. Buxorodan salom. Uch quduqqa yana kelinglar, oilaviy kelinglar deyishdi. Borgandik uch quduqqa. Gulaliga turkcha salom aytasizmi? Bir nima? Nasilsiz? Iyim, sağ olun, sağ olun. Ana sizga çok sevirim. Qalb tilaklari juda ko'p yozyaptilar Gulaliy Said. Hammalari yozishyapti, ishoning, mana shu yerda o'tirgan hammalari azizxon, siz ham salom, ijodingizga omad, rahmat. Zarnigordek Xanova. Rahmat. Endi sal menga ko'zim ham o'sha qarinda. Andijondan Mahlo. Keyin yana bitta savol, oilaviy kino olish niyatingiz bormi deb yozishibdi. Albatta, biz oilaviy kino oldik, konsert qildik. Turkiston saroyida, Do'stlik, Istiqlol Do'stlik saroyida, teatrda mana Xudajonlar filmini oldik, Arslon izidan filmini oldik. Azizjon o'zi ham rejissyor, prodyuserlik qildik. Alhamdulillah, siz prodyuserligingizda. Yana niyatimiz bor, Xudo xolasa, ham serial olish, ham film olish, shu o'zimizni oila bilan. Shu serial olinglar, oilaviy ko'ringlik deb yozibdik. Makkabatullohdan salom yozibdilar. Rosenjo, Makkadan salom sizga, inshaalloh borish nasib qilsin. Amin. Tez kunlarda inshaalloh. Men o'g'limni uylantirsam nasibsiz kelasiz debdilar. Ujdan salom. Qachon o'g'lingizni uylantirasiz debdilar. Shu savolga javob bering endi. Ha, mana shu dekabrda to'y qildim. Shu savolga javob bering mana. Dekabrda to'y, dekabrda san'atkorlarning to'yi ko'p. Shu uchun yanvarda qilinglar, yanvar mertvi sezon. To'yxonalar ham ancha sokin bo'lib qoladi. Dekabr yanvardan qolmaydi, xudo xohlasa. Nasib inshaalloh, sal bir oyga cho'zib oldik yana. Tuzalganda uylanaman deb va'da berganida Azizbek, endi uylanadim, tuzaldi. Bir oyga cho'zib oldik. Ro'molni juda ham yaxshi qibsiz, qilib. Xayrli ish qibsiz, opa. Qatdan zakaz qilsa bo'ladi debdilar. Mana Saida Collection Instagramdagi anaqa Instagramda bor profillari Saida Collectionga yozib, xudo xolasa, keyin yana eslatib o'tamiz. Har bitta olgan inson agar ko'ynida bo'lsa, Saida xonim Rametovani Instagramlarida istoriya qilib, bir bo'lishib, ozgincha har bittalari bilan. Biz chunki buni har bitta sanog'ini qo'ymoqchimiz. Albatta. Har bitta sanog'ini qo'ysak, nasib shunda bundan kelgan foydani ham bir chiroyli qilib anaqaga butun Instagram kuzatuvchilaringiz bilan birga mana hozir juda ham ko'p akalarimiz, opalarimiz xayriya ishlari bilan shug'ullanishyapti. Bizga ham nasib qilsin ilohim. Inshaalloh karim, mana shunaqa Navires Rametova sizga qo'llarimda ko'tarib yuboribdilar, pomahayt qilib. Sarvara xonim ham mana kuni kecha boshlariga shoir ro'mollarini o'rab, Saida xonim collectiondan baraka topsin, inislarga kirdilar, Navares. Tabriklaymiz Sarvaraxon, tabriklaymiz. Ikkita inislarga birdaniga kiribdilar. Xudoga shukr. Lekin kutgan edim shu Navaresni. Ismini shaxsan men o'zim qo'yganman. Iloyi. To'yini azizni o'zidan eshitaylik debdilar. Shunaqa ish qilmay, iltimos sizdan. Kimga qiz topdingiz? Debdilar, kimga bo'lardi? turmush o'rtoqlariga emas. Kimga bo'lardi? Xolajon, tinch bo'linglar, rahmat. Azizbek, mana Islom, endi tilaklaringizni aytib, bemalol bugun to'liqdingiz. Juda ham xudo xolasa, endi Turkiyadan prime efir qilasiz, a? Siz xudo xolasa o'sha yerda Rixstil akam bo'lasizlar, mani ustozim akam. Xudo xolasa yordam berishadi, prime efirni yoqib. Xudo xolasa. Va Samsung kompaniyasiga ham minnatdorchiligimizni bildiramiz. Samsung kompaniyasiga. S21 mana qo'llariga kelib tushdi. Iloyim, sizlarning ham kasb yo'lingizga
Baraka bersin. Olgan odamlar ham xursand, ishlatayotganlar ham. Mana o'zingiz nima deysiz Samsung telefonini mana ishlatyapsiz? Kachtvasi, hammasini. Qandim ishlata olmayman, qiyin bo'lsa kerak degandim. Yo, o'rgandim, ancha o'rgandim. Juda ham yaxshi. Ham anaqa kachtvasi ham yaxshi. Fotolari ham yaxshi. Eshitilishlarichi? Eshitilishi ham yaxshi. Yuz tegili bosilib ketmayaptimi oldingidagi? Lekin mana o'zim sezdim. Baraka topsin. Uni reklama sifatida emas, lekin ancha kuch telefon ekan bu ham. Ancha kuch telefon ekan, ko'z tegmasin. O'zbekim ayollarga oq ro'mollar yarashadi. Adash aka sizga ham iboli soliha qiz uchrasin. Amin. Qattiq hurmat qilaman Namangandan. Bizi o'zbek qizlarimiz hammasi iboli, endi sekin, xudo xolasa hammalari choy ro'molda bo'lishadi. Lekin men hammalariga ishonaman, onajon, to'g'risi. Masha singlarimiz, do'stlarimiz, nafaqat san'atda, man hayot yo'llarida baribir eshitamiz, ko'ramiz, san'atkormiz, mana rejissuraga qiziqmoqmiz, dramaturgiyaga qiziqmoqmiz, kitob yozishga niyat qilganmiz. Men shu narsani tushunib yetdimki, o'zbek qizlari umuman mana shu O'zbekiston diyorida qo'shni davlatlardagi umuman bizni hamma millat va qo'ni-qo'shnilar bir qondoshlar bilan xarakteristika o'xshar ekan. Hamma ayollarimiz mehnatkash, tinim bilmas, hammalari qalblarida juda mehrli. Xudoga shukr. Endi asta-sekin inshaalloh karim mana hammasi sekin-sekin bo'ladi musulmonchilik inshaalloh karim sekin-sekin bo'ladi. Sizga ham rahmat Namangandan do'stimiz. Validai muhtaramam Saida xonim Rametova sizga kattakon rahmat. Sizga muxlislaringiz Sankt-Peterburgdan butun mana hamma yoqdan sizga omad, nilush, hamma nigina safarova. O'rtoqlar hammalaringizni ko'rib chiqadilar nasib. Omon bo'linglar. Hammalarga kattakon rahmat va oxirgi mana shu bugungi intervyudagi oxirgi dil izhorlari O'zbekiston xalq suygan aktrisa Validai muhtaramam Saida xonim Rametovadan. İlohim yurtimiz tinch bo'lsin, osmonimiz musaffo bo'lsin. Alloh hammamizni o'z panohida asrasin. Butun dunyo tinch bo'lsin, kasalliklardan forog' bo'lsin. İlohim hammamiz ham bir-birimizga duoda bo'laylik, bir-birimizni asrab, avaylab yuraylik. Yaxshi kunlarimiz ko'p bo'lsin. Xonadonlarimizda tinchlik, xotirjamlik bo'lsin, bolalarning rohatini ko'raylik. Oldimizga qo'yilgan murod maqsadimizga erishib yuraylik. Alloh hammamizni qo'llab-quvvatlasin. La havla va la quvvata illa billahil aliyil azim. Amin. Allohu akbar. Joningiz sog' bo'lsin. Boringizga shukr. Sizni sevaman. Validai muhtaramam. Hayotimda boringizga shukr. Aziz yurtdoshlar, hammaga assalomu alaykum. Yana bir marta Nastya, здравствуйте. Очень приятно. У нас тоже родственники есть в России. Лично моего папина брат есть. Моя третья бабуля, она с России. Мы очень уважаем, мы очень любим нашу бабушку. Сердце небес. Дидима, джойлар чойстай дженетте болсын, бу джонымызды. Спасибо вам тоже. Juda xursand bo'lib yetibdilar-da. Моя мама тоже уважаемая Саида. Хамелеге коттеген рахмат, итбориле учун, джонила сау болсын. Ассаламу алейкум, рахматуллах.